Assalomu alaykum, qadrli qo'y qo'zi ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana bugun 19 noyabr, haftaning chorshanba kuni. Kunlaring hammaga xayrli bo'lsin. Biz video obzorni boshladik, xudo xolasa. Videoni oxirigacha ko'rib, like bosish esdan chiqmasin. Bugun Namangan viloyati 3 tumani Yor Qo'rg'on hayvon bozorida video obzor qilib, qo'ldan kelgancha sizlarga ulashish harakat qilamiz. Qani ketdik, unda boshladik. Birinchi shulardan boshlab qo'yaylik. Ular hammasi qo'chqormiki? Qo'chqor aka, hammasi. Qo'zi hamma tish buzmagan. Yorishga 6 oylik bormi? 6 oylik. 8-9 oylik. 8-9 oylik. Hammasi bir-biridan chiroyli ekan. Narxlari necha pul deyapsiz? Necha bosh bu yerda? Bu yerda hozir 15 ta. Narxlari 5 milliongacha ayrimsi bor. 5 milliondan xayr qilib beradi. Yaxshi. Hammasi qo'chqor, pichmasi yo'q. Pichmosi bekarga. Hammasini olaman, arzonroq qilib bering desa berasiz. Yo'q bering desa 100 ming o'tib beraman. 100 ming. 4,5dan bersa-chi? Sizlar kelishib olasiz, u yog'ini. Telefon kelsa chek beraman. O'rtadan bitta keldi mana. Nomerlarni qoldiraman. 93lik 559 76 86. Mana telefon qilasizlar, mana xayrini qilib. Dastlabkilar bormi? Samarqand bo'ylab. Samarqandga tegdi dastlabkilar. Yashang. Bular mana festivalga ham ota aka bitta. Qo'chqormi bular hammasi? Qo'zi? Qo'zi. Festivalda qarshi tushadi mana. Ichida bitta toza Edilboyi ham bor. Edilboyi? Ha, Edilboyi bor. Qaysi biri Edilboy? Kichikroq bor. Edilboy. Ne, marazizdan taglarga ko'rsatdim mana. Quloq ko'rsatdim. Ishqibozi bor. Ishqibozlarga ham Edilboyi bor ekan. Qolganlari? Qolganlari ham o'sha Arasha, Edilboy chachishgan. Hammasi, ha? Ha. Soni necha bosh bu yerda? Soni 15 dona aka. 15 dona. Ha, 20 ta chiqdi o'zi. Ha, 5 ta sotilibdi. Ha. Buni narxini necha pul deyapsiz? Narxini aka, agar sizni kanalingizdan ko'rib, mana shu kanaldan chiqyapmiz deyishgan bo'lsa, 3 million 900 ming so'mdan qilib beramiz. 3 million 900 ming. Arzon ekan mana. Qo'ylarni. Qo'chqor, hammasi pichma bo'lsa bekorga ekan. Charchoq sustroq turibdi aka. Hammasini oldim deysa, xayrini qilib berasizmi? Xayrini qilib beramiz, magazinlar emas, kelishtirib o'tib beramiz. Hech kim aytganiga yetmagan. Aytyapman, agar o'sha kanaldan ko'rib telefon qilyapman desa, yana o'tib beramiz. Bo'ldi gap. Nomerlarni qoldiramiz. 88li 88 254 47 47. Samarqandgacha dastlabkilar qilib berishar ekan. Gap yo'q. Qo'ylar, qo'zilar zo'r ekan. Qo'chqormi bular aka? Qo'chqor. Qo'chqor. Necha oylik bular? Bular 8-9 oylik. 8-9 oylik. Qo'ylari bir 80 plyus chiqarmi? 80 plyusga olish olsin. Hammasi bir-biridan chiroyli. Qora kashtan qo'ylar ekan. Qo'chqorlar. Narxi endi. Narximi? 47 dan. 1 700 mingdan. Hammasini olsa xayr qilib berasiz. Ariya. Nomerlarni qoldiramiz. Nomermi? 93 941 19 37. Savdo ham bo'lyapti. Mana. Men bozorda Akram. Nech pul beryapsiz siz? Berib Ha, 8,5 beroldi. Ikkitasiga 8 million 500 ming berishyapti ekan. Ozgina kam turibdi ekan. Barakasini bersin. Dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab, ha, dastlabkasi. Qo'chqorlar sizdanmi aka? Ha, bizdan aka. Qo'zi hammasi. Qo'zi bilan hammasi. Bular soni 6 bosh ekan, ha? 6 dona. 6 dona. Narxichi, narxi qiziq hammaga. Narxi 3 million 600 dan. Bundan arzon. Bir joyga ketaveradi. Qulog'i ishqiboz oldim mana. Bitta mashinasi ham bor. 3 million 600, 3 milliondan berishsachi man hammasiga. Men boqaman, hamma go'sht yo'nalishga deyishsa. Yo'q, 3 milliondan kamayib 3 milliondan ketadi. kam. 3 million 200 dan qilyapti hammasini. 3 million 200 dan bermayapsiz. Dastavkalar bor, a? Dastavkasi bor Toshkentgacha. Nomerlari qoldiramiz. 93lik 173 73 71. Telefon qilasizlar, talashib tortishib olaverasizlar. Biz boshqalariga o'tamiz. Uka, bular qo'chqormi hammasi? Nechi puldan deyapsiz? 4 million 200 mingdan. 75 plyus chiqadi bo'ylar. Sonichi? Mana shu zo'r ekan, mana shuni. Garbonos. Orqa boshlari ham chiroyli ekan hammasi. Qayerini qilib berasizmi hammasini olishsa? O'tib beramiz. O'tib berasiz. Telefon qilib, talashib tortishib olishaveradi, ha? Telefon nomerlari qoldiradi. 94 306 30 34. 34ga telefon qilasizlar, xayrli berishadi. Dehqonlar qo'lida mana. Rosa puli arzon varianti. Qara, yerdagini ham berib yeyishyapti. Puli arzon, cho'ntagi bor. Nechi pul deyapsiz bularni? 4 bosh ekan-a? Ha, 4 bosh. Nechi pul hammasi? Bir ko'tarishga olishsa 3 milliondan beraveradi. 3 milliondan berasiz. Qo'chqor, bittasi Hammasi qo'chqor. Qo'zilar. Yeb ichishlari zo'r. 2,5 milliondan berishsa, hammasiga 10 million. Yo'q, juda kamayib ketadi unda. Kamayib ketadi. Nomerlar qoldiramiz. 94lik. 94. 556 Aha. 11 18. Telefon qilishsa, xayrli qilib berasiz somon. Xayrini qilib beramiz. Qo'zi qo'chqorlar 5-6 oylik, 7 oylik qo'chqorlar juda ko'p ekan. Qaysi birini videoga olish hayron. Menga urg'ochi kerak bo'g'ozdan. Deydiganlarga mana bo'g'ozlar. Bo'g'ozmi aka bular hammasi? Hammasi bo'g'oz. Son nechi bosh aka? 5 ta qoldi. 5 ta ona. Bo'ylarimiz 80 plyus bor aka. Ha. Narxi nechi puldan aka bular? Narxi 7 dan kam bor. 7 milliondan kam bor. Yaxshi. Dastavkalar bormi? Beraverasiz, nomerni qoldiramiz. 94lik 501 46 10. Dahshat bo'g'ozlar ekan. Mana kichkinasi. Mana bu ikki. Telefon nomerlarini bo'lyapti. Borini pulini. Urg'ochimi bu ikkovi aka? Urg'ochi. Nechi pul beryapsiz? 5 million. 5 million 100 mingga mana egalari ozgina kamayapti ekan-a? Ozgina. Ashqarda 5 million 100 ga bermadim. Qo'ydi narx shunaqa ekanda. Yaxshi, bersangiz bo'laveradi. Ha, yo'q o'zi berma. Yaxshimi? Aylantirib qo'yman. Urg'ochilar mana bo'g'ozlar. Hammasi razrez. Aka narxi nechi pul ekan bular hammasi? 7,5 milliondan kam bu. Ha, 6,5 million. Arzon ekan. Hammasi bir-biridan chiroyli. Bo'g'ozi hammasi. Voy, foydam tekkanini bildingmi? Yoshlari 4 5 qo'zi har xil. Qo'zisi ham bor ekan, 2 tish, 4 tish. Chiroyli, chiroyli qo'ylar ekan. Bo'g'ozlar. Qo'limni ham tinch qo'ymayapti. Hammasini olishsa bir xayrini qilib berasizmi? Hammasini olishsa xayrini qilib berasizmi? Nechi bosh 5 aka? milliondan berilmayapti. 5 million ustiga 5 milliondan berishmabdi. 70 ta bor yana. Soni ko'p ekan, nomerlari qoldiradi. 93lik. Aha. 755 Aha. 51 01. Telefon qilasizlarni talashib tortishib, soni juda ko'p ekan. Olaverasizlar. Bu tarafda ham bor ekan. Qo'chqor, hammasi qo'zilar. Savdo bo'lyapti ekan, hozir narxini so'rayapman. Taki nima qilamiz? Bular hammasi urg'ochimiki? Qo'chqormi? Urg'ochimi? Bitta qachqori bor. Bitta qachqor. Siz qachqorni yaxshi qachqor ekansiz. Qo'chqor deyiladi. Qo'chqor, qo'chqor. Shepa qo'chqor. Bular nechi puldan deyapsiz? Nechi bosh o'zi? 13 ta aka. Bo'g'oz. 13 bosh. Bo'g'ozmi bular? Qo'zishkiligi hali? O'zi birinchi qori. Birinchi qori. U birinchidan ko'rsatadi Qora Shahzoda. Qora Shahzoda. Ha. Zo'r. Mana busi ham qo'chqorga o'xshayapti. Qo'chqor. Ikkita. Narxi nechi pul? Narxi arzon. Nechi puldan? Bir tortga. Bir tortlarga bo'ladiganimi? Bo'ladigan gapiringchi. 4, 38 ish keragi yo'q. Aha. 3,5 milliondan 13 ta hali oson. Bu videoda aytiladi xolos, dehqonda 42 dan kam bor. 3,5 milliondan bo'lsa arzonchi ekan. Haqiqatda men ko'rib kelyapman. Bunaqa qo'ylar 4,5, 5 million deyishyapti. Lekin siz haqiqatdan bo'g'ozni videoda mana ko'rib olishim. Mana qarang. Yirtilib ketdi. Aka mana. Yaxshi. Yaxshi. Zo'r. Hammasini oldim 3 milliondan beraman deysiz-chi. Voy. Talofat bo'lib ketadi. Kelishib olasizlar, yo'q, talashib. 3,5 milliondan kami yo'q ama. 34 dan olganim ham bor aka ichida. Nomerlar qoldiramiz. 93lik 941 Davomini 30 37. 30 37 ga telefon qilasizlar. Haqiqiy mana videoga tushib qoldilar. Qo'ylar haqiqiy chiroyli ekan. Menga urg'ochini yirik-yirigidan kerak. Mayda qo'y ko'rsatma deydiganlarga mana yiriklari. Soni nechi bosh? Oshna bular. Voy ishlayapti. Bular hali ag'i bizdan emas, 3 ta qoldi. 3 ta qoldi. Narigi, ha. Nechi pul deyapsiz bu 3 tasini? 94lik 977 ekan. Hey, Urg'ochi bo'g'ozi hammasi. Bo'g'oz ikkovi. Ha. Tishlari 8 tadan. Tishlar 8 dan. Bir joy yog'inga 4,5 so'mdan xayrini qilib beradi. 4,5 so'mdan. 4,5 Bo'ylari ham 80 plyus chiqar. Xayrini ham qilib berar ekan. Ha, bu ikkita qo'chqor ham bor. Ikkita qo'chqor. Zotga olma bular. Ammo lekin tik ekan dumbasi ham, qulog'i ham, Basharalarini ham-da. basharalari ham. Mana shu qiziqda bu garbonoslar. Qiziq ekan, haqiqiy qiziqdi. Mana busi o'ta bo'lakcha ekan. Mana. Toza Qirg'iziston qo'ylari. Narxi nechi pul ikkovi? Narxi 8 deyapti. Ikkovini. Ikkovinimi? Yo bittasimi? Ha, bittasi ekan. Men o'zim olib qo'yaman normalga 8 pul. Ikkovinimi? Bunaqa sezon ham keladi hali. Endi nomerlar qoldiramiz, ham talash tortishib, ag'ini kelishib olaverasizlar. Bo'ldi, 94lik. 94lik. Hop, 977 11 16. Telefon qilib, mana 3 ta bo'g'oz bor ekan, 2 ta qo'chqor bor ekan. Yo'qda ham bor ekan, bular egalari hali kelishmadi. Urg'ochilar sizdanmi aka yo oldingizmi? Uchovini oldingizmi? Bo'g'ozimi? Chiroyli narsalar ekan. Yuzlari tiniq, quloqlari butun. Nechi pul bo'ldi sir bo'lmasa aka? 18 million 650. 18 million 650 ming so'mga baraka bo'lsin. Barakasi. Videolarimiz davom etadi. Sizlarga oq yuz qo'chqorlar. Son nechta dona qoldi bu yerda? 4 dona. Sotibsiz a, rosa. Ha, arashalloh oq yuzlari qoldi. Oq yuzlari. Mana biz dahshat aka, haqiqiy O'tada. Razrezlar mana bu charchab qolibdi. Endi erta mozonda kelganda charchag'i bor qo'yiladi. Narxi nechi pul deyapsiz buni? 4 dona. 4 dona olishsa 5 milliondan berishsin. Xayri bor, o'tib beraman. 5 milliondan xayri ham bor. Xayri ham bor. Qo'ylar tiniq ekan. Tiniq oq yuz Qo'chqor. qo'ylar. Pichma emas, ha, pichma emas. Ha, toza qo'chqorlar, bu basharalarga qarab. Hammasiniki toza. To'talasini oldim. Xayrini qilib bering. 4,5 dan beraman deysa-chi. 4,5 dan Qo'shishadi. Picha kam qoladi. Ha. Bu 4,5 ko'ryapsiz, bundan qo'yib Dastavka ham qilib bermaydi. berasiz. Dastavkasi bor. Dastavkasi ham bor ekan. Bor. Nomerlarni qoldiramiz. 95lik 347 38 37. Telefon qilasizlar, mana ishlarni bitirib. Yaxshi qo'y ekan, qiq. Yopga olib boqaman deganlar. Olib qo'ysin. Hammasi qo'chqor mashina bular. Mana bu garbonasi zo'r ekan, ha, haqiqiy. Garbonuslar o'ta dahshat. Necha bosh bu yerda? Necha bosh? 20 ta, bu yerda 9 ta, bu Bu yerda 11 ta, bu yoqda 9 ta. Bor, narxi bir xilmi hammasi? Narxi bir xil, ha. Rangida farq bor ekan. 4,5 dan ketaveradi hammasi. 4,5 danmi? Bir joyga 4,5. 20 tasini oldim, jo'natib yuboring deysa, 4 milliondan bersa-chi hammasiga. Adashib qolamiz. 4 million 100 dan bersa-chi. 4,5 dan ozgina xayrini. Ozgina xayr ham qilib berasiz-da. Nomerlarni qoldiramiz. 99 99 147 147 71 94. 71 94 telefon raqamlariga. Qo'shlar mana qo'ylarni, qo'chqorlarni zo'rlarini ham olasiz. Ola deysizmi, oq deysizmi, qora deysizmi, ko'k deysizmi, hammasidan. Bu yerda yana bor ekan puli yengili. Bular 4 milliondan ketaveradi. 4 milliondan 5 ta xil. Ha. Xayri ham bor-a. Rosa boqadigan ekan. Bizda arzon ekan. Eng qo'chqorni zo'rini olib boqaman deganlarga mana qo'chqorni zo'rlari shu yerda ekan. Mana shu qo'chqor nechi pul deyapsiz? 5 million 500 ming so'm. Aka gapirmang. 5,5 million kam bor. Dangal gapiring. Qop-qoralardan, sap-sariqlar. Hammasini olishsa, necha puldan berasiz aka? Ho! Ho! Hozir 3 tahini 4 million 700 dan deyapti. 3tasini 4 million 700 mingdan berishadi ekan. Hali baraka bo'lgan. Obunachilar sizlarga tugab qolar ekan bu partiyalar. Sotilib. Qora kashtanlari bor ekan. Aka, bular hammasi qo'chqormi? Ha, qo'chqor. Necha bosh? 20 ta berdi. 20 dona. 5 oylik, 6 oylik 5 ta qo'chqorlar, 5 6. Narxi necha pul deyapsiz? 4 million 200 aka. 4 million 200 ming. Hammasini olaman. Jo'natib yubar deysiz-a? 4 milliondan beraveraman. 4 milliondan beraverasiz. Sonni aytdingizmi? Son 20 bo'ldi. Bir pachka. Xayrini ham qilib berasizmi 4 millionni? O'tib ham beramiz hozir. Yana o'tib berasiz, ha? Qo'ylar hammasi qo'chqorcha ekan. Nomer, telefon nomerlari 93 93 715 22 66. Qo'qilasizlar mana bir pachka 20 dona. Mana bu dahshat. Yaxshi qo'y. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kam ko'zlari bo'lsa, hammadan uzr so'raymiz. Kanalga yangimiz. Faqat kommentariya bildirib, like bosish esdan chiqmasin. Bu sizlarga ham ulashib qo'yinglar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qo'lbasha qo'yvar.